Zolim, mani kim deb o'ylayapsiz? Tavba qildim. Kim deb o'ylash xalqi bo'ldik. Qarang bu yoqqa, qo'lingizni tushiring, tushiring. Aka, anaqa yuzimga bijir bijir qo'yib berasizlarmi? Xavotir olmang, qo'yib yuboramiz vijir vijir, mahallangizdagilar tanimaydi. Voy aka, shunaqa demaysizmi? Uuu. Qilich ekansiz, aka. Bemalol o'zingiznikidek his qilavering. Man kim deb o'ylayapsiz, singlim? Ha? Voy. Ke, крупный roq. Aka, mani oling. Mana shuni olgin. Mani oling, aka. Jinnimisan, oilam bor-u, buni qanaqa qilib olaman? Xo'p, qanaqa qilib bu yo'lga kirib qolgansiz? Voy, to'g'risini aytsam, hamma yo'llar remont bo'lib yotibdi, aka. Most qurilyapti, dom qurilyapti. Bitta mana shu yo'lda hech kim yo'q ekan, shu yerdan to'g'ri kelganman-da. Sizlar qayerdan keldinglar? Biz sizni o'sha domladan qidirdik, o'sha yangi qurilayotgan mostlarning tagidan qidirdik. Topolmay oxiri shu yerga keldik. Yoshingiz nechida? Qancha berasiz, aka? 18da. To'g'risini ayt. 48da. To'g'risini ayt, deyapman man senga. 58da. Da kim?